Keçiriz, aka yaxşımız. Telefoningiz çırağı yonib qopdi, uzr. Çırağı? Aha. Bilama, özüm yoqib oldim. Nimaga? Ha, hozir hamma yoqib yuribdi, shular deyishdi, yoqib yurish kerak ekan, shtraf sollar ekan. Svet yoqmay yursa deyishdi. Yo, aka uni mashinada, hali haydovchilar shuna qilib yoqib yursin. Ha, haydovchilar yoqib yurish kerak ekan. Men ham haydovchiman, mana yoqib yuribman. Yo, aka mashinada yurganda yoqib yurish kerak deyishganda. Ay, mashinam yo'q bo'lsa qatta yoqib yuraman. Atak mashinaga chiqqanda, mashinada yurganda yoqib yuribman. Ammo, yo'q mashinada. Bizdir mashinasiga chiqqanda yoqib olyapman. Ha, bo'pti aka, uzr, men adashibman. Yo, muammo bo'lsa. Yo, yo, aka. Bemalol, bemalol aka. Ha, bemalol.